Soat 10da kelsak ham bizga каша miz bor har doim. To'yimi? Каша ni Muhammad Ali rosa yaxshi ko'radi. Boy, maymundan qo'rqdim. Maymundan? Begemot. Qayerda bor ekan begemot? Mashina olib ketdi begemot. Mana ketib ketdi mashina. Tepak xonasiga ketib ketdi. Bog'chani yaxshi ko'rasanmi? Mama, bunimiz Sanchi, yaxshi ko'rasanmi? Kimni yaxshi ko'rasan bog'chada? Bo'ta. Bog'cha oti nima? Bog'cha oti nima? Sukapa. Ay, mashalloh. Sanichi? Maniki sukapa. Mayli, men ketdim. Yaxshi o'tiringlar endi, xo'p? Пока. Kech payt ko'rishamiz. Shoshmasdan ye. So'simas.